Bismillahirrahmanirrahim. Hamma assalomu alaykum, alaykum kanalga xush kelibsizlar. Azizlarim, bugun spalniy garnituni yangicha o'tta go'zal bo'lgan fasonini ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Albatta qanaqa holatda, bozorda emasda, uyga o'rnatilgan tayyor ustanovka qilingan holatda, shu xonada ko'rsatganimiz, sizlar ham o'zingizlar xonalaringizni bir tasavvur qilasizlar. Qanaqa o'rnagan holatini, misol, keyin bemalol zakaz beriladi. Hozir qiziqtirgan savollarni albatta Abdullo akam ustani o'zi bilan abzor qilib sizlarga tushuntirib beramiz. Savollarimni beraman. Shu sizlarni tilinglardan men savol beraman, javobini albatta olamiz deb umidaman. Muzayyid videorolikimizni boshlariga yozinglar. Hamkorimiz Abdulloh Hilol Umra Turizm eng sifatli, ishonchli va hamyonbop narxlarda. Abdulloh aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'p, birinchi o'rinda abzordan oldin o'sha manzillar Andijon shahri ichida. Shaharning ichida joylashgan. Xo'p. Dastavkamizning holati qanaqa bo'lyapti? Dastavkalar uzoq yaqin qarab turib, Andijon rayon uzoq yaqin qarab turib, viloyatlarda uzoq yaqin qarab turib kelishamiz. Ha, shaharning ichiga besplatni olib kelgan. Yo'q, bepul o'rnatilishi joylashgan. Endi domlarni nimasi qaraymiz endi, masalan 16-etaj dom ham bor-da. Ha. Ularga endi kelishamiz, lekin murakkabroq ular. Murakkabroqda endi olib chiqish. Bu yerda ishlash kuch talab qiladi. Xo'p. Bo'lsa boshladik aka obzorimizni. Bismillah. Hop. Razmeri, razmeri 1.80. Mhm. 1.80. 230 joyda egallaydi korpusi. Ha, korpusi o'zi. Ha, matras 2 yumaga 1.70 matras. Aha. Matras 22 qatorli. Aha. Old orqasi ishlaydi, o'n chapiyo ortoped. Mhm. Poli ham o'zidan. Laminat o'zidan. Aha, seli laminat. Bu tayin ponni kladovka mexanizm mahsumiy kiyimni joylasa bo'ladi. Hadef. Ha, hadef. Hadef. To'r bo'lakka bo'lib bo'lmas. Laminat glansi kromka urilgan. Aha. O'ta zo'r narsa, kromkani ham eng yaxshilardan qilingan albatta. Matraslar, matraslar garantiyni ham xudo xolasa. Matrasga 3 yil garantiya beramiz. Garantiya beriladi. Xo'p. 3 yil garantiya beramiz. Materiallar yozib ham beramiz. Ko'ringlar, u yerda go'zal narsa bo'libdi. Ranglari ham aboga mos bo'lib, bagi. Aboga juda yaqin bo'lgan. Aha. Kim o'zingizlar tavsiya qildinglarmi? O'zlar tanladimi? Viber bersanglar. Buni uy egasi o'zi tanlagan material. Mas aboga yaqin bo'lgani uchun. Aha. O'zining nimasidan xohishdan kelib chiqdi. Ha, sizlar katalog tashiganinglarda rang sohasi shuni tanlashganda? Ha. Xo'p, tushunarli. Sig'imi mana ko'rdik. Ko'tarilib tushadigan mexanizmlar bilan mexanizmni eng yaxshisidan qo'yilgan. Xudo xolisa, shkafga kelsak, shkafimiz balandligi 225. Aha. Yoni 60. 2 kira joyda egallaydi, 2 kira joyga tushadi. Aha. Uskojenskiy qilib bo'lib qo'yganmiz. Materiali uyiga glans ekran ko'rilgan. Mhm. Zerkilalari gravurovka qilingan. Qo'l kesmaydi bu narsa, chiroyli. Aha. Atroflari ham, ichlari ham bemalol artakkanda misol qo'lni kesmaydi. O'tta go'zal. Aha. Muskojenskiy ichlari bo'lib qo'yilgan. Hop. Jenskiy tomon. Endi ayol kishining misol ro'mollarini ilib qo'ysa bo'laveradi. Aha. Orqalari ham. Hadef, hadef yaxshidan, nima shtangalari, shtanga demidi, vishilkilari yo'q bemalol. Vishilkilari. Katta vishilkasi bo'ladi bemalol, haliginiga palto, maltolarigacha. Bemalol, ash paltolarni hisobga olingan. Aha, tushunarli. Paltolar ilganda qo'li chiqib qolmaydi, u eshit yotganda mushet bermaydi, xalaqit qilmaydi. Tushunarli. Roliklarni ham pastani yaxshisi qo'yiladi. Shuni ham aytib o'tish kerak. Chunki bilaman, sifatini eng zo'ridan qo'yiladi. Bittani to'yosh bilan qattiqroq yopib yuborsa chiqib ketib qolmaydi buni rolikni. Pastki tepasidan orqasidan qattirib qo'yish imkoniyati bor. Aha. Bunaqa chiqib ketar yon, misol tushib ketar yondan emas. Ayol kishi misol sumkalarga joylab bor. Bosh kiyimga deng. Ha, bosh kiyim bu narsa, ha. Tomon muskoy tomon. Mana. Bu tomonda tortmalar bor. İkkita tortma. Tortmalari ham ana. Vakuumli o'zi tortib oladi. Muskoy tomonda endi kiyimlar kalta bo'lgani uchun kalta qilib endi pastga polkalar qo'yganmiz, tortmaga qo'shimcha qilib. Tushunarli. Chiroyli narsa chiqibdi. Rangi ham qanaqadir zo'r, seriozni, serioz narsa bo'libdi. Xo'p, tepasiga ham shuncha narsa sig'ib ketaveradi. Endi sig'ib ketadi, kimdir endi shu adyallarni qo'yib qo'ymoqchi bo'lsa, unga ham joy. Aha, tushunarli. Endi
Trimoyimiz ya acayip çıktı Abdullah. Trimo, trimo hemen bu hem de yengeli. Trimo tezonu ge koşuluk etken ki o bitti cayda. Siyas yok etken. Trimo bilen tezonu bitti cayda. Sensör ha? Oynayımız sensör. Vatçanlı. Rolinleri. Tamam. Vakum endi. Hı hı. Uz tortu ola. Ha, vakum. Vay, asa, vabşi zor oldu. Tezonu bilen bellek verdiler ha buna. Hı, tezonu bilen trimo bellemeşi. Şikap, spanli. Karayın, vabşi zor çıktı ama var o. Yani üy katta olsa bundan zor çıkı uğradı. Yani onanı katta kiçiliği karayıp durup. Aha. Şuna kadar şu razmerge, şu halatı kep keyli. O tahminen ne çıkın hiç konu Abdullah gibi? 4 yarım, 3 yarım buluş gerek. 4 yarım, 3 yarım. Patalı oylanlayan, tıçır oylanlar sakıp durarken hafızalık yine ki. Tatiş ne olabilir? O da zor. Hop, mesela kattaro bo'lsa deyapsiz qanaqa kengroq qilinsa yana ham chiroyli chiqadi deysizmi zona? Chiroyli chiqadi, kattaro bo'lsa yana zo'r chiqadi. Hozir ko'proq standartdan ko'ra mana shunaqa misol klientlar shunaqa mebel qildirmoqchi bo'lganlar, shunaqa posonlarda, shunaqa yangiliklarni qilsa uyni ochadi, ham chiroyli zo'r chiqadi. Tayyor standart olgandan ko'ra, masalan, menda shunaqa joy bor, nima qilsa bo'ladi desa, maslahat so'rasa, deng. Maslahat bilan qilsa zo'r chiqadi. Idea berasizlar. Fasonlar berilsa, albatta maslahat beraman. Ba'zi odam niyat qilib uy quradi, ha, misol. Shuncha narsa qilgandan keyin oddiy narsa, misol endida, biror oddiy narsa qo'ygandan, ba maslahat mebel ustasidan nima qilsa, aytgan joyiga o'ta chiroyli. Masalan, xaridor bilmaydi, qayga nima qo'yishdi, yaxshi bilmasa, mebelchi ba'zi yillar davomida o'pti oshib, menga mana bunaqa qo'yishsa, yeydi, menga yemaydi degan narsani biladi. Shuncha sizlarga maslahat qilgani yaxshiroq, to'g'rimi? Ha, endi misol uyni razmerini, bir qator biz uyni xonani ko'rsak, ko'rgandan keyin 5-6 variant beramiz. Shundan bittasini yoqqanini tanlaydi. Tanlasa, keyin qilib beramiz. Tushunarli. Xuddi shunaqa bundan boshqacha boshqacha variant bor, boshqacha razmerlar katta kichik. Kattaroq bo'lsa yana zo'r chiqaveradi, kengroq bo'lsa. Qarang. Lekin bu xonaga nihoyatda yarashdi. Ha, zo'rcham xonaga ixcham nima bo'libdi? Go'zal chiqdi. Zo'r chiqibdi. Hop, endi narxini qiziqqanlar, narxini qiziqqanlarga misol telefonimga aloqa chiqadigan bo'lsa, videosidagi joyini qarab tur, razmerni qarab tur. Chiqaveradi. Hop. Agar azizlar shunaqa fasondagi yoki boshqa fasondagi yangiliklar ko'rmoqchi bo'lsanglar, videoning tepa qismida albatta Goodme Furniture Telegram kanallari bor, kirib o'tsanglar, obuna bo'lib qo'yishlarni tavsiya qilaman, chunki har birta qo'yilgan o'rnatilgan ishlarni rasmlari bilan bo'lmasa ma'lumotlarni berib borishadi albatta. Keyin pastda kommentariyada yozib qoldiringlar, izohinglar yoqdimi, yoqmadimi. Shunisi ham kim qayda ko'rayotganini ham yozib qoldiringlar. Albatta YouTube kanal, Instagram kanallariga ham o'tib obuna bo'lib qo'yishlarni tavsiya qilaman, chunki aktiv akalarimiz bir kunda ancha ishlarni dastavka qilishib yuboradi. Bemalol ishchi kuchi katta, albatta o'zlarini ishlab chiqarishi birinchi qo'l sex narxida. Xo'p, narxini qiziqqanlar telefon qilsin, ha, to'g'risi kommentariyada yozib anaqa qilmasin. Misol, nimaga narxini chiqarmading demanglar, chunki ixchamgina narsa, albatta narxini o'zimiz aytamiz dedi. Balkim hammani holat har xil bo'ladi-da, xonasi kattaligi, kichikligi. Shunga qarab turibdi. Tumbali tumbasiz misol, sensor sensorsiz misol, kattaroq bo'lishi mumkin televizorni. Kattaroq bo'lishi mumkin, bundan boshqacha bo'lishi mumkin, bundan kichkina bo'lishi mumkin. Bundan detallari boshqacha variant berishimiz mumkin. Boshqacha variantlarni maslahat berishimiz mumkin. Hozir bu narx aytilmagan sabab bir xil shablondagi narsa emas, to'g'rimi? Har xil ideya qilinadigan narsa-da. Standartligi uchun, standartligi uchun. Tushunarli bo'lmasam, azizlar, qo'ldan kelgancha obzor qildik. Bundan boshqa high-tech fasonlari bor, doimo kuzatib boradiganlar biladi. Yonlari yonib o'chadigan sensorli tumbalarning yonlari, lampalari o'ta chiroyli bo'lib ishlangan ishlari bor. Bagati bo'lgan katta-katta ishlari bor. Oldin ham chiqarganman, o'rnatilgan ish. U ham anjon dedi. Xohlasanglar, albatta любой joydan aloqaga chiqaringlar, albatta dastavka qilishib beradi. Xizmatingizda albatta tayyor. Mayli Abdulla aka, charchamang, ishlaringiz yaxshi. Xo'p, aka. Azizlar, qo'ldan kelgancha video qildik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Abbosbek, pokavsiyam doimo kuzatib boringlar.